bismillahi rohmanir rohiym assalomu alaykum hurmatli ko'rarmanlar haftalik muhim xabarlar programmamisini ko'rishinlarni qarshi olamiz bismana abdullohi qadrli ko'rarmanlarimiz bugun ikki ming yigirma uchinchi yil yigirma oltinchi fevral yakshanba har yakshanba kuni at diganda bir hafta jarayonida bo'lib o'tgan maydi vatanimiz sharq turkiston bo'lsinyoi dunyo kun tartibidagi ang muhim xabarlarni qisqa ana qisqa shaklda huzuria unaqda bu hafta jarayonda bo'lib o'tgan xabarlarnin oldi bilan bosh mavzularga diqqatimizni yurgizaylik xo'sh birinchi xabarimiz kishilik huquq tashkiloti yevropa xitoy kishilik huquq so'kmitiga norozilik bildirdi mavzuli xabarimiz bo'ldi shu xitoyning rossiyaga yordam berganligiga bo'lgan gumon borgancha kuchaymakda mavzuli xabarimiz va mavzuli va shundaqli xitoy rejiminin uyg'urlarni josufliqqa solmoqchi bo'lganligi oshkorlandi mavzu xarmiz va xitoy qutqizish atyadini turkiyadaki numussizlii g'ug'ulioiv xarimiz va xitoy ahtu nahisida maxsus tutqun qilish harakati qo'zg'adimavzu xabarimiz shunalib tojikistondaki yartavrash yartavrash sharqi turkistonga ta'sir qildi mavzuli xabrimiz xitoy rejimi xitoy rossiya chegarasidagi yar namini tuyuqsiz o'zgartdi mavzu xabarlirimiz bu xabarlarni oirnla sunib o'timiz birinchi xabardan boshlab kishilik huquq tashkiloti yevropa xitoy kishilik huquq bildirdi xitoyningki nurg'un jinoyatlari yillardan buyon mshu yaqingi bir qancha yildan buyon <laughs> eng ko'p dunyo yuziga chiqqan har kunidigidek xitoynin yuziga urilyotgan bir vaziyatni yashavamiz nurg'un nufuzlik o'rganlar davlatlar xityni jinoyatlarini bir birlab oshkorlayotdi. h jumlasidan uch yildan buyon to'xtab qolgan bir suhbatdin qaytdim boshlangani kishilik huquq tashkiloti noorazilik bildirgan bir xabar yevropa xitoy kishilik huquq so'kpiti asli kelgan bir paytda kishilik huquq tashkiloti yevropa kishilik huquq so'kpitini ahmiyatsiz deb aadi amiria ovozi berildi bu xabar 38. sakkizinchi navbatdagi yevropa xitoy kishilik huquq deoligi o'n yettinchi fevral be boshlangan bo'lib mazkur suhbat xitoynin kishilik huquq dafsandichilik qilmishlarining av elish sababli 3 yildan beri to'xtab qolgan edi yevropa ittifoqi 18. fevral e'lon qilgan ya'ni uch yil to'xtab qolgandan keyin boshlangan bu suhbat haqida e'lon qilgan bayonotida uzun yıllar takılan kişilik hukuk sohbet yolu kayıtı içildiğinde bu sohbet iki tarafının kişilik huquq bu sohbet iki tarafının kişilik e, hukuk sohbet yolu kayıtı bu sohbetin iki tarafının kişilik huquq meselesi de birbirine yakınlaşkanlığının alameti işkellikini bildirdi. Avrupa tarafı bu vaxtaki bayanatı kişilik hukuk tepsisindeki kılmışlığı yakından köğül bildiğinde bildirgen bulup. yevropa ittifoqi tilg'a olgan xitoyning kishilik huquqda қылмышы, qilmishi ularnin asosiy erkinligini cheklash majburiy amgakselish адыл qonun ijro qilmaslik qilmaslik odil qonun ijro qilmaslik mustaqil adliyaning kamchil bo'lishini o'z ichiga olgan bularni biz qaytadan kun tartibga keltirib buni buni yiqindan taqib qilamiz deydi Европа. ma'lum bo'ishicha xitoy yevropa kishilik huquq dialogi bulub, bir ming to'qqiz yuz to'qson yetinchi yili boshlangan bo'lib aslida har olti oyda bir qatim o'tkazildgan bir suhbat bordi ammo dialog ikki ming o'n to'qqizinchi yili to'rtinchi oyda o'tkazilgan ekan to'xtab qolgan shuni aslasa bu bu yillarda ikki ming yilda to'xtab qolgan yillar eng ko'p jazo lagrlari masalasi xitoyni nurg'un jinoyatlari tinayotgan vaqt yevropa ittifoqi uyg'urlarga ziyonkashlik qilish qatnashgan xitoy amaldarlarga jazo yurgizgan bo'lib xitoy tarafni yevropa ittifoqini üç o'ch elish uchun hujumga o'tib yevropadagi bir qism parlament azoli va orgaara jazo yurgizani e'lon qani ko'rmiz 'o buni kim xitoyniki qandaq aldamchilik qildihanligi bu masalalada hammamizga ayon bir masala yilgarli qili xitoyniki xo'sh ekinhi xabarimiz xitoyni rossiyaga yordam berganligiga bo'lgan guman borgancha kuchaymokda mavzuli xabarimiz albatta ukraina rossiya Украина, urushi boshlangandan buyon hozirgacha bir bir yil jarayonida nurg'un e, davlatlarmi e, nufuzlik organlarmi hozirgacha xitoyningki rossiyani kayniida turayotganligi har xil jihatdan yordam beryotganli maslasi tilg'a ilinib kelyodi bu masala e, t haqiqiy amaliy qurollar bilanmi yordam qildi ala bir qancha kundan buyon jiddiy tilg'a ilinyotdi hammamizga ma'lum e, amerika tashqi ishlar Ministeri antonio blinkin xitoyni rossiyani ukraina urushiga ishiltirish uchun qurol va o'q dori bilan təminləşmə planları tə atdığını oturur qoydu. O CBS xəbər kanalının ziyarətini qəbul qılğanda Xitay şirkətlərinin əllə burun Rusiyanı hazırgəçə acillik olmamğan yardımlar bilan təminləvət tə qanlığını bildidigənlığını, yəni bunu bilimiz qılıwatdı. Amma Beyjinin acillik yardım bilanı təminləşmə mümkünlüyünü oturur qoydu bu proqram qılan sözdə və bu ciddiliknin Xitayğa yığır ağıbət elib gəldigənliyi haqqında ağahlandırdı. Xitay təşqiqlər nazirliyi bolsa

E, İmarga kuvveti dedim, Çekler mi kuvveti dedim. E, ama xтай bugün en çoğun bazıra aylan diye bu noktaya dikkat e, tar teame diye, bilinir. Boril Avrupa iddia ki taşkın manasında ve bireylerlik siyasetinin ki yukarı vekili Joseph Boril, xtain Rusya'nın Ukrayna meselesi de Ukrayna'da şiddetli oyun, koral bilen tembelleşin Avrupa iddia edin on Kızıl Sizi kabul yig'inga kirishdi muxbirlardan keyin so'ziga javob berib bu bizning qizil siziqimiz blinkin yuqorida voniy bilan ko'rishgan o'zini nomi voniy bilan ko'rishganligini va buni och deganligini vonian bo'lsa ko'rishishda işte, e, bizni bu qizil siziqimiz hatto bu so'zda men ulardan bunday qilmasligini talab qildim ko'rishganda man buni faqat munosibetimizniki andishi manbasia andish qilmizdeb qo'ymaymiz balki bu bizning qizil sizigimiz ekanligini o'ttirib qo'ydim vo mana bunday qilishni imiaytdi dedi muxbirlar nato bosh kotibi yenis stoltenbergksa bu hafta ukraina tashqi ishlar ministri dimitro koliba bilan ko'rishganki o'tkazilgan birlashma axborot e'lon qilish yig'inida muhbirlarni mukbur kuti lish yig'inda biz xitoyning rossiyaga ajallik yordam berishidan andish qilyapmiz dedi xitoy tashqi ishlar ministrligi bayonotchisi van bo'lsa bejingda o'tkazilgan qarilik muxbirlarni kutib elish yig'inda amerika bilan nato davlatlarni ukraina urushining ang chong qurol manbasi ekanligini ilgari surib stoltenbergni xitoyga nohaq tuhmat qilish bilan aybladi qarab poqaylik bu so'zninki ya'ni g'arib dunyosi an chong ukrainadagi urushnin qurol manbasi bo'lsa kimga qarshi qurol manbasi yai ishhola uhiran birsiga yordam qilyot

arkintu niyos bu qo'g'irchoq amaldarniki angliya va yevropa ittifoqi ziyorati masalasi jiddiy g'uu o'tgan aftadai arlarmi xabarlarmiz buni yevropani ziyorat qilish masalasi a iikundan tartib nurg'un kishilik organlari va angliyadaki parlament jiddiy qarish chiqqan bundaq bir jinoyat sharq turkiston xalqining qiyni bilan bo'yalgan xitoy rejimini bir qo'r chiqib bundoq bir jinoyatchiniki bu davlatlarda bemalol yurishi taklif qilinishi biznin qimmat qarishimiza bu xilob bir ish deb nda jiddiy g'ulg'uli qo'zg'adi bu Am bu yangidan oshkorlangan yana bir masala bum angliya parlament aadri buni ziyorat nimsh kammganligi haqida mbe tafsilot bergan bir xabar angliya parlament a'zolari angliyaga ziyoratg kelmoqchi bo'lgan qo'girchoq amaldor arkin tunyoz irqiy qirg'inchilik jinoiy qilmishi bilan ayblanganligini shuna uni qo'lg'a elish kerakligini bildirgan atalmish uyg'urqo'choq raisi arkinunyozni bu amaldan qoldirilgan bu ziyoratiga nima uchun amaldan qoldirilganligi masalasida 2021 ming Англия парламент yilda angliya parlament болмаған cheklash палата bo'lmagan to'man palata болып. loyihasini tasdiqlagan bo'lib sharq turkistondagi xitoy басқа uyg'ur va boshqa turkiy millatlarga qarshi insoniyatga qarshi jinoyat va irqiy qirg'inchilik jinoyati sodir qilganlii a edi ikki ming yigirma birinchi Əmət öz vaxtında Konservativlər partiyasının sabiq rəhbəri Eyin Donkin SMS-ə məhkəməsinə yazğan məktubunda Xitay əməkdaşlara qarşı xalqarə diqqətə üzmə olmagan ahvalda bu məsələni nürgün söhbətlərimizdə qaldıq biz. Nəmiş kiməsən xalqara qanun, xalqara sud, cəza almaydı Xitayni çünki ona əzə əməs digərlər oturuq qoyğan tuqan söhbətləridir biz. Ə dediki xalqaroda jazo tuzum bo'lmagan ahvolda biz barliq fursatni ching tutib sharq turkistonda irqiy qirg'inchilik yurgizish jinoyati sodir qilg'uvchi jinoyatchilarning javobgarlikqa tortilishiga kafolat qilishimiz kerak degan edi en tashqi ishlar vaziritining xitoyga qarshi inkosini ojiz ekanligini tashqi ishlar ministrligini inkosi qandoq bo'lishidan qat'iy nazar Erkin arkin dunyozni ziyoratining xitoy tashviqot vositalarida vositalar tarafidan poydalanish avli qilishidan ogohlantirgan buni ziyorati agar amalga oshgan taqdirdami xitoyning tashviqotiga a qilishidan ogohlantirgan undan boshqa tashqi ishlar ko'mittinin raisi parlament a'zosi aliy kernis arkinnizni ziyoratiga bildirgan norazilik so'zida sharq turkistonda irqiy qirg'inchilik jinoyati sodir qilgan sodir qilganliqi bekitilgan eniq bekitilgan chunki şu ceza lagırlıklarına kandak öz vaktinde aşkı arınıp gitken dokulatlarına açıdı bunun sözleri çıkkandı. İsimizde olsa bu. Yani kaşkan her kandakını rahim kılmasılık yetiş buyruğu çüşürük diyenler muşna ağzından çıkan buyruğlar. Yani, sadır kılgallıkı bekitilgen emellerinin engeliyegi -ki kirişigi yol koyuşunun hiç kandak kanuni asası yokluğunu bildirip bu için üçün bir birden bir çare sot kıtartış diyen. Bu sözlə əlbəttə Xitayınki, İngiliyadakı bu konsulluq hansımsa bunu həmisi həmi əlbəttə təqib qətürdə içki siyasəti bölüyətən işlərdir. Bu Arkentuniyazını ənsirətgən lakin Arkentuniyazı nisbətən məvcud, ə, bir xəterin mövcud, nəhayət iğır bir xəterin bar ikənliyini bildirgənlik səbəblik Arkentuniyaz özüninki İngiləzi ziyarətini əməldən qaldırğan digən fikirlərmi otduruğu çıxdıyam bu həftə işçi yaylanda. Xoş, yen bir xəbərimiz kəsək. xitoy rejimining uyg'urlarni josuslikqa solmoqchi bo'lganligi oshkorlandi. mavzuli xaarmiz qadrli ko'rirmanlarimiz endi biz albatta xitoydek bir e, davlat yani nomussiz bir rejim diktator e, dunyoda tunilgan e, bu faqatlam Uyg'urlar ham emas dunyoning hamma yerda Xitoyningki josuslikqa insonlarni sevish o'zi uchun xizmat qildirish har qaysi davlatlarda hech insondan aqli kelmaydigan nurg'un qilib qilyotganligi har inson bilsi kerak <laughs> amdi bugun g'arib dunyosimi <laughs> bu masala o'sha jasusliq masalasida qanchalik ichkirlab yomirab ketganligini bilib yetib kun yetyotidiksir bu amde shu le be lebese radiosida angliyadaki mu shu xitoyninki bir <laughs> uyg'urni shu angliyaga panohlik talab qilgan shu yerga yashayotgan bir uyg'urni o'ziga josuslik qilish uchun yolianlia haqidagi bir xabar bu albatta turkiyadan bu bo'lmasla ancha muncha o'tirg'ic chiqibdi demasam shundoq e, xitoyniki hatto oshkorlanib qolganlari hammalarga ma'lum e, xitoydan bundaq ishlarni qildiganligi qanchalik e, pul ketishidan qat'iy nazar bunia urinayotganliri hammasizga ma'lum emasla albatta shuning uchun cüqm hal məsələlədə diqqət qılışımız kerak boğan məsəl-i Xitayın qandaq ətrafımızda nimlarni qılışq pilallatqanlığı qılışq urunatqanlığı degandak məsələlədə Libero radioson 20 fevraldagi xəbərde berildi bu xəbər Xitay bi xəterlik xadimi Xitay rejiminın ziyan keşdiki uçrub Angliyada panahlıq dilgan bir uygurunu hər ayda neçə min dollar pul verib josusluq qisilishqa urunğanlığı haqqındaki bir xəbər telefon xotirasiga asosan ya'ni xitoy jasus xitoy bexatarlik xodimini bu mazkur uyg'urga yo'llag'an uchur telefon xotirasidagi shuningga qa qarab turib yozilgan bir xabar xitoy bexatarlik xodimi navbatda angliyadan panahlab yashayotgan uyg'urlarning nomini bulg'ash maqsadida bir qism uyg'urlarni josuslikqa salmoqchi bo'lgan u xitoy xodim mazkur uyg'urga

Xitay xadime o Uyghurqa yana müxberlarning ziyoratini qabul qilgan Uyghurlarning ismlarini xotirlash va ba'zi Uyghur tashkilotlarining nimeshlarini filiallarga yetkazganligini bo'yqo'shini talab qilgan. Xitay xadimi puldan boshqa yana o'z Uyghur kishining onasi bilan normal aloqa qilishga ruxsat qilish, bolasini angilarga evaz etib berish, turmiyoki jazo naqarda uruqtuqqanlar bo'lsa erkinlikni hech qilish qatarlik va'dalarini bergan. Qaraqo'qayli qanchalik o'xshash bu takliflar. Türkiyədə mənurgun hüquqçularınınki bu xil dik təkdilə qıçırğanlığını öz vaxtında biz xəbərimizdən bəduq və bu davamlıq cəmiyyətdə və Türkiyə və başqa yerdə bunundak ə, ən aciz nöqtəsini tutub durub telefon qalıb aşındaq pisimi şiltidiganlığını bilimizə Xitayın. Məzkur Uyğurğa əmbiyədə məzkur Uyğur məxfirığı şunday idi. Xitayın şü təsirlə zorlashi şü davomli e, buni ovar qilishi natijasida o'zini yashinib qolgan onasi bilan qaytadan aloqailisi ishi qatarliq va'dalarini anglab ikkilinib qolganligini kal ammo yanali vijdoni yo'l qo'ymaganlikdan bu ishni qilmaganligini yuqurdiki radiosini muhbiri bu so'zni aytgan albatta e, butun xalqimizni mana shundaq e, intain e, sil masillarda shundaq vaqtlarda o'z e, nafsiga yoki o'zining oilasigalam xitoyga xizmat qilish to'zuq'iga tushib qolishdan har bir insonni saqlahin kaskin shaklda mshundoq javob beradigan vijdonimga yuz kilanmayman deydigan gapni har uyg'ur qila olish kerak ba'zi chama o'tganda qanchalik nmulilar chiqdi bizning turkiyada bir yada ba'zi bir monqurtlarninki xitoychaqaanchag'n şalqağın, berib ash sat turishini ko'rdi hamda xo'sh yana bir xabarimizga kelsak xitoy qutqizish Turkiyadagi turkiyadaki numussizlig qo'zg'adi. qo'zg'adeanmavzuli xaarmiz qadrli ko'rinmalarimiz albatta shu oltinchi fevraldaki turkiyada yuz bergan pojia yartavrash ot yuz bergan lekin buni tavsiliy holati kunddagida xabarlarimizda ba boshlangan kundan tortib dunyoning har qaysi joylaridan nurg'un yordam ko'rib bildirib, gurupa davlatlar o'zining ko'nglini bildirib har hal qutquduş öməklərindən əvəzdi. Amma Xitayın numussuzluğu, Xitayınki bu yəgə əvətilən 2-4 də adamlarınki bu yəda insan qutquduşdan bäkərək özünü göz-göz qılış, hətta yerdə çıxıb bazı görünüşlə, məsələn, öz vaxtından bədur məşu Aşadiki, Abəd rayonudakı xalqqa Xitay dövlət televiziyasından kelgan muxbirlarninki har xil takliflarni qilib pul berish orqali ularni davlatga qarshi gap qildirib berish kichi bo'lgan shunbuu turk xalqini chida ijtimoiy vos qattiqmasashu hozirgi ko'rinish qaraydigan bo'lsak 8. fevral Hong asli boshida hon i xitoylar xonkонdan kelgan xitoylar manu xitoynin chong qo'qdan kelgan xitoylar qorapoaylar tamuşa Xitay bu ihtimal uçur vasıtlarda nayet golgolu kozgan mesele. Ahpet rayını Hatay'da bir e, tenterbiye meydana aldı. Karabakayda. Dünyada hiçbir devlet, nurgun devletin evetildi ama bu numusuz Xitay'la ma Hong Kong'un kegelerini, ma Çonkuruk'un kegelerini, ma Manur Xitay'la kepo uçan. Bunlar ne? Ahpet rayında ciddi kutkuzuşka katnaştırmadı. Saklaptır sende koyup. ala aşağıda saqlashga majbur bo'ldi Kongdan kelganlar endi mala kelgandan keyin davlat bayrog'ini chiqirib bayruqinisi uni ndi she'r o'qib xuddi hehi ishonmagandek bu turkiyada masalan bu nimishqi bu davlatda bizning bayrog'imizdan boshqa bayroqlar chiqarildi bu yerda. Deb Turkiyaning ichida n jiddiy qu'lg'ul qo'zg'aldi ham Hong Kongdagi e, bu Hong xonkong xalqimi bu biz ayotgan evet, narsai har bir minut aparanda har bir minut eng jiddiy paytlarda nimishqa xitoy markaziy hukumatiniki bu yerda ularni maydonga sohaga ishii qo'ymay saqlatqanliqqa qattiq Kong xalqi nnoroilik bildirdi va hatto mushu xitoy qutqizish umiidana taantayvanni axborotlardi tayvan agan tayvan qutqizish umiiniki qutqizish xodimlarning qilgan ishlarini o'zi xitoylar rism chiqarib biz uni quvvatimiz, buni quvvatimiz deb tashviqotda axborotni foydalanganligiga norozilik bildirgan xabarlarni chiqib ketdi masalan Uning unikiendi qarab poqayli oatniimanzildai ko'rinishdagi yani nurg'un davlatdan keldi hech bir yerda bir davlat o'zining bayrog'ini ko'tarib olmaydi ammo ma numussiz xitoylar nagi bo'lsa o'rilib ketgan xarobiylikni ustiga o'zining bayrog'ini chiqarib o'lish numsizli qarab boqaylian yani. maqsad nima odam qutqizishmi maqsad yoki boshqa narsami hatto turk bayriqidin turk bayriqi biroz tovan o'zining bayriq'ini yuksak chiqirib jiddiy arab dunyosidii memasa bu qandoq numissizlik budeb a shu masalanga an shu qutqizish апат ko'rinishiga qaraydigan қарайдыған болсақ yo я бір ба Aminette başka mı? Türkler ya ki başka aşağıdık etraptaki kişiler. Bir iş ki xıttay bayağıla, bireysel xıttayı bu kaslam şu ya ki bayağı kandıştı bile. Muşu derecede numusuzlar çehreket. Onu kendin xıttayın ki konsul kanısı, karab gani. Çanak kadar kövrük. Çanak kadar kövrük ne? Ma vaka bogan dikin. Xıttayın ki niyemde ki İrlandiyadaki konsul kanısı, konsul kanı xadım. Şöyle resmi niyemde video log çıkarıp. xitoy sog'an xitoynin texnikasi qorapoqdab <laughs> chayna tek degan heshteg bilan xitoynin texnikasi manshunda ig'ir yartavrashda biz sog'an kovrik midraniqo'adi deb ma videoni chiqirdim buni chiqirib e'lon qildi bu jiddiyfransiyadagi konsulbui Andiki buninki yolg'onlikqa'i norozilik bildirganaatda bu chanaqalar ko'vriki Cenobi Kore'ye bilen Türkiye hükümeti sağan. Hem afet boğan rayondan 1000 kilometre yırahtı ki hiçbir alakası yok. Uyad yer devreşim bombağın bir körgem. Bu neyse oturgu koyulup eğiplendikten deyken hapıla şapıla Hıhtay'ın e, bu hapıla şapıla bu görünüşlerini, bu haberlerini üç başladık. başladı. Demek ki yani, şu derecede bütün kıgan işleri bu meselede... E, ya'ni butun asosiy maqsadniki o'zini tashvil qilib olish o'zini ko'z ko'z qilish hech bir ish qilmay alekin buyadiki xitoyparast axborotlimi medialimi xitoyning qilgan ishidan tayini yo'q nacavoqchaldirib uni qilib buni qilib miyadimi xitoyni maqtaydigan xabarlar xitoyparast medialar tarafidan ko'plab birildim. Bu Türkiye'deki nurgun e, ıı, halk tarafıdır Dünyanın arka şeylerdeki kişiler tarafıdır mı? Ciddi ayıplan yen. Yani, bir numusluk olan dedep, ıı, qatdıq, qıl -qıl bir dep e, kattık. bir haber buldu bu bu hafta ceryanda. Şu an bunu tekrar ıı, huzurlu huzurunla sunduk. Hoş yeni bir haberimiz gelsek. Xtay Ahtu nahisede maksus tutkun kalış hareketi kozgu gıdı. Mavzulu haberimiz. Elbette diye yaşayan her bir halkımız bunu naid, yakşı biliyordu. Hatta devamlı halette yüz küllük hareket, on, on küllük mandak katlık bastırış, elli küllük, mışın dağış, kün san verip durup, nurgun bastırış hareketi, devamlı halette her yıl namda bu e, ciddi bastırış, katlık bastırış hareketini başlatıp, e, nurgun halkımız ne, e, yaş kıyır çok küçük deme. tutqun qilib qiladigan bir jinoyat vosita qili bu manda hozirmi shundoq jiddiy nurg'un davlatlar tarafidan xitoy ayblanayotganmi shunday bir paytda jinoyatlar kunda yuzga urilayotgan bir paytda shu sharq turkiston xalqini tutqun qilib xambak bostirish uchun atalmish yana

hakkında hiç uçur yok. Hıhtay'ın özünün haberde. Ondan başka Hıhtay Divizya Toru'nun 14. fevraldeki haberde mi? Kaşkar Maralbeşi Tumşuk şehirde mi? Okşaşla atılmış Bahar Güldürmama Hareketi namıda maksus hareket uğurlaştırılgan bulup. Malum bu da Hıhtay bu e, mezkur, atılmış Bahar Güldürmama Hareketi ki tutkun kılıç hareketini Kaşkar vilayetindeki tabi herkaisi nahilerde mi? Umumiyüzlük kozgallığı bildirildi. Karabukaylı bu halık ne? kaçan geçe Yine nimis kaldı bu halk Keçi gündüz hıl mı hıl betnam tükmetle evlen tutmugan her kayısı sahadaki bu millet namıştı ki bütün sahadaki insanların yıllarca savaşlı kendini ta atıp bir çare halkına hiçbir yok bir çare halkına her hıl bahan evlen tutkun kılıp kilovatı dağıt Bu cinayetleri elbette bunun hesabı çokum edildi kalıkı işinimiz yüzde yüz halette. Yüz, yüz, Xoş. Tojikistondagi Yertaveresh Sharq Turkistan'ga ta'sir qildi. Mavzuli xabaringiz. Qadrli ko'rmozdirmiz, Yertaveresh abidi bu diplomish Turkiya'da 6 fevralda yuz bergan deyinki na'ati qo'rqinchli bir emdi. Yettibaldin yuqori bir Yertavereshdi, ammo Xitoyniki bu bizning Sharq Turkistan ən yaxın bolan Tacikistanın Şərq Türkistanın ən yaxın bolan rayonunda yuzbağan vətənimizin Şərq Türkistanı ubu e, yerdəmisən ki bu 7-də 2 dəfə yayımlandı. Xitayınki axbaratın qancik monopol qılğanlıqını bu xəbərdən mük uçuq görə biləyimiz. Qara Baqayla bu 23 fevral şu vaxtı yəni Tacikistan vaxtı saat 8-dən 37 dəqiqə keçəndə tojikistontavlashmchunqurligi o'n kilometr qiyotgan sharq turkistonga eng yaqin yeri taxminan saksonikki kilometr keldiekanda sakson ikki kilometr rliq qashqari otsh oqsuv qatorliq bu viloyatlarda n yig'ir e, shaklda y eniqis qilgan xalq bu shaklda ham berilgan xabar e, ammo buningki <coughs> tafsiloti nima ishlar bo'ldi bu haqida hech qanday xabar yo'q amda məşhur 7.6 bal yer təvrigən vaxtidə 7.7 qarmamaraşda ətrafdakı 10 şəhərdə qançıq iğir balayı apatlanın boğanlıqını həmiz görüb ötükəm. Məsələn bu ildə e, nim boldü heç qında bir aşkar qılınan bir nəsi yox. Allah xalqımızı aman isənd saqlusun demiş əlbəttə. E, Xitayınki hər nəsini e, kontrol edib hər nəsini heç qında bir uçurna sıtq çıxcağmazdıq. necislik, ahlaksızlık değil ki, Bugünkü, bugünkü de bir, günkü, bir, günkü dek bir erken dünyada. Ee, i̇nşallah her iki meyli Tacikistan'daki meyli vatimizdeki halkımız aman insan boğandı da inşallah. Hoş. Yani bir haberimiz gelsek. Hıhtay rejimi, Hıhtay Rusya çigrasıdaki yer namını tuyuksuz özgertti mavzulu haberimiz. Elbette bu mu yani Hıhtay'ninki kançelik ıı, kançılık bugun dunyoda xitoy rossiya munosabati yaxshi shu g'arbninki rossiyaga jiddiy shaklda b jazo berishi sababli rossiyami xitoyga yiqilishyai xitoymi rossiyani keynda turyatti deb deyilyaptidi ammo lekin xitoyning n yaqin kelgusida u rossiya bek ishinib ketgan rossiyani amaliyotda xitoyga ishonmaydi n

бесін болып жатқан бір уақытта топылаңдың тоғашы ұғырлашы қытайдың мақсызды. Франция Қалықара радиосынан 23 февралдекі қабірді берілді. Қытай табиы байлық министерліғі еқінді қариті мәзімінің айт еңі бәлгеліме шығарған болып, бұныңда ғазірқы Росия ұстубыдекі жұғрапиелік ісімдің башқа, Қытай Росия чиғрасыдекі 8 жұғрапиелік ісімға Қытайчы көні ісімлардың құйылыш тәләп қылынған. Қарап қайлым. Қытай Компартиясы 14 феврал аммеви қариеті мәзімінің айт бәлгіріміні әйлан қылған болып, бұның да ғазырғы Росия ұстубетікі жұғырапиялық ісімдің башқа Қытайның қайлығын жаңғы тұтышыдыған Қытай Росия чығырасыдекі 8 жұғырапиялық ісімгі Қытай үші көңі ісімдің қош тәләп қылған. Бұл үшінің тарихи арық көрініші қарайдыған болсақ, бұл ерлерінің әмісі үлігірі Қытайғы тәуәкен тұқты әмді бұл bir 8 sakkiz yuz ellik sakkizinchi yili ching ruslar bilan qilgan urushda mag'lub bo'lgan ekan rossiya bilan Oygun shartnomasi va Beijing shartnomasi imzolab mazkur zaminni rossiyaga bergana keyingi xitoy rejimi bo'lsa jonzimin hokimiyat bishig'i chiqqanga qadar bu shartnomalarning qonunliq va kuchga egaligini kuchga ega ekanligini e'tirof qilmagan Ta jon hokimiyat kelgan bu arada bu oraliqda yuz yildan ko'proq vaqt ya'ni itirof qilmay o'tganda hamda e, hatto xitoy rossiya chegara talash tartishi şi, davomlashib bir ming to'qqiz yuz oltmishinchi yillardami urush bo'lgan amdjozin hokimiyat bishia chiqqandan kekin rossiya bilan shartnoma imzolab xitoy ziminnin bir million kvadrat kilometrdan oshian yuqur sakkiz rayonni rossiyaga bergan bu yangi buyani zamondiki jummuriyat yani mazgilidiki əm imzadı əm də. Cənzemin yenə Xitayın şərq şimaldakı dənizğə düşüdən Tominja dəniz boyunu Rusiyaya verib, Xitayın şərq şimaldakı Yaponiya dəniz boyu tutub çıxış əğizni taqqılğan kənamdı. Əm də bu gün növbətə Xitay qana qvatıdı. Təza Rusiya hər tərəfdən besim quşurayatqan, acizləşqan Xitayğa bir şəkildə Xitay hazır ehtiyac və bəzi məsələdən çünki qərbmə Xitayını əm də hazır yıqanda ajalli qurollar bilan qo'llashi mumkin rossiyaga buni berishi mumkin buni ehtimollar yiroq emas deb yuqoridagi anglab lab g'arib jiddiy basim qilyotti xitoyga agar borsang oqibati iyg'ir bo'ldisanbila bizni deb bundoq bir vaziyatda rossiya ha manga ehtiyoji qodir chunki atrof hammasi rossiyani talayman deyotgan vaqtida mansa bu yerda to'ploqda tog'och o'g'irlab man o'zimniki bu tarixiy bu yani darhol xaritini o'zgartib tarixdagi o'zini ismini qo'yib bu shaklda qilaman degan planni tuzoani anizcilar buni o'tirib bu e, albatta oldimizdagi kunlarda buning qanchalik amalga eshib oshmaydiganliini vaqt ko'rsatadi albatta xo'sh shuna qilib bugungi bu haftadagi xabarlarimizni mshuno bilan oxirlashsa qadrli ko'riadirmiz albatta nurg'ullig'on masallar, e, nurg'ullig'on

bu majburiy amgalik masalasi nurg'un xalqimizni yanada majburiy qul o'rnida ishlatilayotganligi haqidagi xabarlarmi chiqyottidi ko'rinishlarmi chiqyottii jinoyatlarni to'xtatgani yo'q xitoy ammo biz chet eldikilarmi bizlarmi hech bir shaklda ko'rishimizni xitoyga bo'lgan e, bu mijodilni hech bir shaklda to'xtatmasligimiz qilchilik umisuzlanmasdan e, bu kurashga davom qilishimiz kerak albatta Çuqum həqiqət igiləri ən axırda məyli baldırmaylıkin halba qıldığanlar ula inşallah. Allah ömür versə atı ki proqramımızı köləşçə həftə axırında həftəlik xəbərlərimizdə köləşçə aman bolğuşlar. Assalamu alaykum və rahmetullah və bərəkatu.